Onajon, assalom. Yuribsizmi tinch? O'zimdan ortib ham borolmayman hech. Ishlarim tugaguncha bo'lib ketar kech. Bugun yuzlaringiz sog'indim. Onam, sahar turaman-u, biram ishim ko'p. Bugun ham ish qildim kechgacha ko'p, xo'p. Ertaga o'taman yoningizga. Xo'p? Bugun ko'zlaringiz sog'indim yana. Ulguraman hammaning ko'nglin olishga. Vaqtim bor har ishda kuyib yonishga. Nahot qurbim yetmas uchib borishga. Bugun izlaringiz sog'indim, ona. Ertaga zo'r mantiq qilib boraman. Ko'chadan issiq non sotib olaman. Ish o'lsin. Ish o'lsin, yoningizda bir kun qolaman. Sizni hidlaringiz